Kelib ko'rganingizda mana og'riq berishni boshladi. Hech cheklanyapti, mana harakat erkin bas. Son suyagining boshchalarida asettik nekrozni belgilarini ko'rishimiz mumkin. Ichkari bo'lgani o'sha og'riq. Assalomu alaykum. O'tirashimiz. Yaxshimisiz Sajjod? O'zingizsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Joylashib oldingizmi? Nima shikoyat bo'ladi, Tayyobjon? Chanoqsonda og'riqlar bor, o'shanga qarab. Yana kelyapti. Tizzalar, joyga katta tizza nimasi yo'q. Men Chanoqsonga o'tirdik. Yonimizga kelyapmiz. Yana nima holat bor? Chanoqson o'g'limizda og'riqdan tashqari yana nima bezovta qilyapti? O'sha o'tirib turganda, nima qilganda qiyinchilik bo'lyapti. Harakat cheklanyapti, og'riq bo'lyapti. Yurganda oqsoqlanganingiz yo'qmi? Ichcha bor, oqsoqlanish. Tez charchab qolyapsizmi? U narsa bo'ladi-yu, unchalik nima emas. O'sha og'riq kuchayib qo'yadi. Toliqib qolyapti. Xo'p, tizingizdan ko'ra Chanoqson bo'g'imida holat oldinga nisbatan ko'payib qoldi, kuchayib qoldi. Qani holatingizni ko'ramiz. Bemorimiz Tojboyev Hayotjon 87-yil tug'ilgan, bizda etapli lecheniya olib turardi. Ilgari o'tgangi holatda asosiy shikoyatlari beli bilan tizza bo'g'imida shikoyat bilan davolanib kelardi. Anamnezidan kasbiga ko'p kasalliklar, kasbiga ham doir kasalliklar bo'ladi. Hayotjon asosiy qurilishda ustachilik kasbi bilan hayot kechiradi. Doimiy harakatda, qurilishdan tinmaydigan vaziyatda. Keyin oldingi holatga nisbatan hozirgi holatini ko'rsak, tana vazni biroz o'tganlarga nisbatan jichik qo'shilgan holatini sezilib turibdi. Endi bemorda holatini baholaymiz, ko'ramiz. Birinchi ko'radigan narsa ayollarda uzun kaltaligiga e'tibor berib qo'yamiz. Uzun kaltaligiga. Ayollarda xudo xolasa kaltalik yo'q, teng, parallel turibdi, bir xilda turibdi. Chanoqson bo'g'imini holatini bukib ko'rganda holatini ko'ramiz. Bukib ko'ryapmiz, mana tizzalarda harakat yaxshi bo'lyapti. Chanoqson bo'g'imini holatini baholashda eng asosiy mezoni chanoqqa kirish holatini berib ko'ramiz. Kirib ko'rganingizda mana og'riq berishni boshladi. Hech cheklanyapti, mana harakat erkin bas. Majburiy harakat bilan bo'lyapti, o'sha oxiriga keldi. Bundan baki mana o'sha og'riq beryapti. Og'riq berish jarayoni. Endi bu holatni ko'ramiz. Mana kelib ko'rganimizda nisbatan unga nisbatan borib, unda ham cheklanish bo'ladi. Bu asosiy bu tomonga, ichkari bo'lgani o'sha og'riq. Bemor og'riqqa reaksiya berishni boshlayapti. Aslida bu yoshda, bu gavda tuzilishda bu bo'g'imda bunaqa shikoyatlar bo'lmasligi kerak. Mana chanog'i endi kirish holatini ko'rib qo'ydi. Shu mana mashinadan varga og'riq beradi. Me'yorda bundan ham ko'ra tizza bo'g'imi, chanoqson bo'g'imida kirish holati bo'lishi kerak. Ochilish graduslari qarshilik bilan bo'lyapti. To'liq bo'lmayapti mana. Keldi, shu bundan varga og'riq beradi, imkoni yo'q bundan olib kirish. Kelgan sarimiz og'riq kuchayib boraveradi. Shu cheklandi. Bu o'z-o'zidan son suyagida boshchasidagi o'zgarishning belgisi bu. Ayollarda holatini yana bir qator ko'ramiz, yuqoriga ko'tarib beramiz. Yo'q, yuqoriga ko'tarish me'yorda yaxshi. Nisbatan me'yor. Bu holatini ko'ramiz. Pastga ag'darilib ko'rasiz. Aksar bemorlarimiz o'sha shikoyatida chanoqson bo'g'imida shikoyat o'tirgani qiynalishi, o'tirib turgani qiynalayotgani, og'riq bo'layotganini, ayog'ida quvvat kamayib qolganiga shikoyat qiladi bu kasallikda asos. Belda holatini albatta ko'ramiz, chunki chanoqson bo'g'im bilan umurtqa pog'onasi uzviy bir-biriga bog'liqligi uchun tayanch sistemada bu albatta belda holatini ham, umurtqa pog'onani holatini ham baholab ko'rishimiz kerak. Chanoqson bo'g'imini MRT tekshiruv qildirdik. Chanoqson bo'g'imini aylanma 36 gradus holatda, 360 gradus holatdagi belgilarni ko'ramiz. Son suyagining boshchalarida asettik nekrozni belgilarini ko'rishimiz mumkin. Bu holat eko tomonidan ikkinchi darajali asettik nekroz. Son suyagining boshchalarining shaklini o'zgarganligi, quymish kosasiga nisbatan kattalashib joylashganligi, bo'g'imda boshchaning shakli yuzalarini, chetlarini g'atir-budir yuzaga hosil qilganini ko'rishimiz mumkin. Va dog' bo'lib turgan narsalar asettik nekroz. Suyak to'qimasining zichligini pastlaganligini ko'rishimiz mumkin. Shunga asoslanib bemorimizga chanoqson bo'g'imini asettik nekroz ikkinchi darajalisi, bo'g'im faoliyatining buzilishining ikkinchi darajasi degan xulosa beramiz. Asosiy diagnoz, qo'shimcha diagnoz bel umurtqalari osteoxondrozi, tizza bo'g'imlarida osteoartrozi, meniskopatiyasini qo'shimcha hamroh kasal sifatida belgilab, davom muolajalarni boshlayapmiz. Xudo xolasa, bemorda ijobiy natija bo'ladi. Bemordan talab qilinadigan narsa ko'proq ortopedik rejim deydi. Ortiqcha vazndan saqlanish kerak, ko'p yurishdan saqlanish kerak. Bo'g'imga albatta bo'g'imni tiklashga yordam beradigan davo preparatlarini doimiy iste'mol qilib yurishlari talab qilinadi.